Ya. Bu ahmoq nima qilyapti? Befarosat. Mana. Hozir. Mana. Hurmatli o'rtoqlar. Karantin choralari kuchaytirilgan bir paytda ayrim befarosatlar, ayrim fahmsizlar maskasiz ko'chada yurishdi. Men sizlarga hozir shuni ko'rsatmoqchiman. Na niqob taqqan, na boshqa narsa qilishgan. Bu maska ulgur bir hafta oldin yuvilgan o oxirgi safar. Undan ham battar bo'lgan bo'lmasa agar. Hozir men sizlarga ko'rsataman. Mana. Hey, qo'shni, nima qilyapsiz? Daydim yurganiga nima deysiz bular? Hey, qo'shni, qo'ysangchi. Ha, bo'ldi. Siz joydami qo'shni? Maskami nima deyapsiz? Nima dedim? To'g'risini aytdim, maskasi yag'irligini qarang, qanaqa ahvolda yotibdi. Birinchidan, mana shu ahvolda bizni u kim ko'rib qolsa, bilasizmi nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Shtraf to'latadi. Yo bo'lmasa 15 sutkaga qamatishi mumkin. U ham bo'lmasa, kechirim aksiyasiga a'zo bo'lishimiz mumkin. Siz mana shu turishingizda anaqa virus tarqatuvchi odam hisoblanasiz. Nima turish bu? Nima turish? Men o'zimdan o'zim bekorchilikdan ko'chaga chiqib turganim yo'q-ku qo'shni. Ha, nima bunda? 2 haftadan beri issig'im tushayotgani yo'q. Xotinim chiqarib yuborgan issiq tushsa uyga kirasiz deb. Mana qarang qo'shni, mana. Soya qidirib yuribman qo'shni, soya.